Büyük alim Hammad ibn Abu Sulaymon rahimahulloh tabiinlarning kichiklaridan bo'lgan. U zot Anas ibn Malik roziyallohu anhu, Ibrohim Nahai va Said ibn Musayyib kabi zotlardan dars olgan hamda Imom Abu Hanifa, Imom Amash va Sufyon Savri kabi olimlarga ustozlik qilgan. Hammad ibn Abu Sulaymon Iroqning yetuk faqihi bo'lishi bilan birgalikda mol-mulki ko'p, juda sahiy boy edi. Imom Zahabiyning yozishicha u kishi Ramazonda har kuni 500 kishiga iftorlik berar va hayitdan so'ng ularning har biriga 100 dirhamdan ehson qilardi.